Og'zakisiz u. Neda mana dokumentlar sizdami? Qani, neda sizlar? Ana права. Inspektorda jarimadan ketdingizmi? Yo'q, men права mni nechun kitib qolasiz? Men права mni nechun kitib qoldingiz? Tushunmadim. Men dokumentlarimni nechun kitdingiz axir? O men jarima maydoni aytib. Yaxshi, men dokumentlarimni nechun kitasiz? Mana shuni tushuntirib bering, брат. Men dokumentlarim 2 soat qiz bormi shunda men dokumentlarimni? Beyonnoma rasmiylashtirib turibman. Yaxshi, men beyonnomani shu yerda rasmiylashtirasiz. Hozir bu bilan gaplashib turgan vaqtda siz yo'q hadis bu yerda. Men dokumentlarimni kitib qoldi deb bu ham taraf aytdi. Voy, komandir aytdi. Siz ne kitib qoldi dedi права ni. Dokumentlarimni kitmagan haqqingiz bormi? Ha, ketmadingiz hech yerga, to'g'rimi? Ma qarang. Men ketgan emas, men ketgan bo'lsam ham jarima maydoni aytib ketdim. Yaxshi, buni jarima maydoniga ketgan bo'lsa, men dokumentlarimni nechun kitasiz? Yo'q, Qodirbek bilaman. Yo'q, men dokumentlarimni nechun kitasiz? Haqqingiz bormi? Shuni tushuntirib bering, axir, брат. O'zini hisobimdan bo'ladi. Men dokumentim, права m nechun kitdingiz axir? Deymi? Dokument ketgan bo'lsam javobini beraman to'g'ri. Javobini berasizmi? Ma права m ko'rsatib bering shunda. Права m ko'rsatib bering. Distansiya saqlab gaplashing. Bo'ldi, права m ko'rsatib bering. Yaxshi, men kamera ko'rsatib bering. Kamerani 100 ming ishlat emas. Yaxshi, kamera ko'rsatib bering shunday, брат. Men o'zim dokumentimni kamera ko'rsating, men sizni olib qolmayman. Hurmatli haydovchi, sizga protokol yozilib bo'lgandan keyin hujjatlar qaytib berasiz. Protokol yozdi. Shundan uchun O'sha men hozir men olib qochachakim yo'q buni. Jarima maydonida qo'ygandan keyin qaytarib beraman. Ha, uyda Ha, bu akasi bilan kelib turib, endi bu ketdi-ku, sen yuraver endi bizani qochib ketdi-da bu ayt. Dokumenti menda qoldi-da bu ayt deb turib, boshqacha talqinlar so'ylab turibdilar akasi bilan. Farg'at bilan. Bu haydovchi. Endi gap san so'zlamang, ma Bunda права kamera ko'rsatib. bor. Ha, siz nechun Bunda права? kamera. Права Nechun siz unda baribir inspektorni dedingiz, olib kallasini ketdingiz, buzasiz, ketdingiz undan. boshqacha gaplarni aytasiz. Yodga Necha yolg'on gap so'zlaysiz? Siz hozir tushuntirib Ha? turibsiz. Bu prokuraturada gaplashamiz siz bilan. Boringlar prokuraturada. Gaplashib turgan Shu gaplarni isbotlab beraman sizga Ma kamera права orqali. ko'rsatib bering. O'zingizga nisbatan chora ko'rdiraman. Ikki marta ko'rsatish kerak sizni. Men o'zim dokumentimni ko'rsatasizmi yo'qmi? Qonun o'yinchiq emas. Qachon ko'rsatasiz? O'yinchiqmi? Chalish bo'lsa Komandir, advokatini komandir. aytib Ha, kelinglar. siz bilan boshqacha gaplashiladi endi xudo xohlasa. Yo'q, necha gaplashasiz shunda? Ha, qarang. Xohlagancha gaplashinglar, Ha, xohlagancha, qarang. xohlagancha gaplashinglar, xohlagancha gaplashinglar. Chalish post tamom 544 dan namazni evakuator yuklab jarima maydonidan olish kerak. Darunga evakuator kelgandan keyin qaytarib bo'lmaydi. Do'stim, yuklanadi jarima maydonidan. Ma права m ko'rsatib bering yaxshi. Evakuatorni pulni Men o'zim ton to'layman, 500 ming so'm bo'lsa to'layman, ma aytgan uni. Shuni Права ni ber, права ni. Beraman yaxshi sizga. Aytcha, bu Menda qolmaydi права ni. Beraman, jarima maydoniga qo'ya olmaysiz. Men lishni gap so'ylab turganim, права ni bering. Bahodir, evakuatorda. Men yomon gap so'ylab turganim, komandir. Darun keling. Men o'zim dokumentlarni ko'rib, men bering. Necha kitib qolasiz axir men dokumentni? Men kitib qolaman deb turganim yo'q, men ham yaxshimi? Yaxshi, men ham kitib qolaman demadim. Kerakmidi do'stim? Al. Sizning права ngiz bilaman, mashina haydab bilinman. Men ham kitib qolaman demadim, usta. Men ko'raman bo'lgani, shu videoga qarasangiz bo'ldi. Menga bering dokumentimni. Haqiqatdan Keling права ngiz. Yo'q, komandir, kamera. Keling права ngiz. Allayor Berdirbek Fahriddin o'g'li. Kamera. 2025. Bo'ldimi? Kamera endi olib borib qo'yinglar. Bo'ldimi? Havo. Jarima maydonida qo'yamiz evakuator orqali. Keyin olib chiqib ketaverasiz. Xudo xohlasa, yaxshimi? Nojo'ya. Bo'ldi, yo'q, xatar kelsa, yo'q, xatar topib boradi. Ketdik biza deb turaveradi, bu mashina bittasi dedi. Evakuatorda boraveradi-ku, to'g'rimi? To'g'rimi? Dalolatnoma tuzasiz, boshqa narsani ko'ring. Qabul. Ha? Olib boramizmi yo evakuatorda? Yazın qayta jihazi bormi? Ko'ring endi, kino o'lchamlarini. Yo'q, bizani to'xtatishdan maqsad endi bo'lmadi, komandir. Bizani to'xtatishdan maqsad endi bo'lmadi. Siz Maqsad bo'lishi shart emas uni. Yodgar. Nima maqsad? Hujjatimni ko'rsating, jarimadan Muaviniyati pretenziya etmang, ha. Pretenziya qilamiz. Pretenziya etmang Qonun muaviniyati. yursangiz, qonun yuritamiz. Hurmatli haydovchi. Unda pretenziya etmang deman. Unda pretenziya Qonun etmang. yursangiz, qonunga bo'ysundiramiz. Yo'q, Qonun yaxshi, yurib yaxshi ishlab turganingiz yo'q lekin. Ha. Unda Qonun pretenziya- harakat emas. Ban kim bo'ladi? Siz yaxshi ish qilib Dadam. Noqonuniy yuribsiz. Qonuniy bo'lsa hammasini to'xtatinglar, bir mashina to'xtatmanglar shuncha vaqtdan beri turibmiz. Qani to'xtatgansiz? Komandir. Axir bir mashina Behuda vaqt sarf turibsiz, hurmatli fuqaro. Kameraga mashina oxirini aytasiz. Aytganini qiling, qonun berib bajaring. Keyin gaplashib ko'ramiz, keyin Aytganini qiling-da. tushiraversan kamera. Gap ona. Kameraga.